aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bossing asosiy videolarimizga layk like bosib do'stlaringizga ham ulashing bu bilan siz han ekademi o'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz bu yerda uch avlodni tasvirlaganmiz ulardan mana bu yetti yoshli bolaga diqqat qaratasiz unda to'satdan yo'tal paydo bo'ldi va bu yo'tal juda ham og'ir holatlarga sababchi bo'lishi mumkin diqqat qarating mana bu ovozga <tinyar> mana bu holatga diqqat qarating har yu'talgandan so'ng unda xushtaksimon nafas olish kuzatilyapti ya'ni yo'tal oxirida chuqur nafas olayotganda xushtaksimon ovoz demak mana shu bolada albatta yo'tal birinchi galda va hushtaksimon holat ya'ni nafas olishi keling mana bu yerda demak hushtaksimon deb yozib olamiz bu holatga nima sababchi ya'ni bolaning nafas yo'liga qandaydir bakteriya tushgan va uning uh, shilliq qavatlarini zararlagan va unda yo'tal paydo bo'lyapti bu bakteriya keling birdaniga yozib qo'ya qolamiz per tusis per tusis mana shu bakteriya nafas yo'llariga tushgandan so'ng u yerda shilliq qavatlarni zararlay boshlaydi va natijada bu yerda shunday bir shilliq hosil bo'ladiki nafas yo'llarini orasini toraytirib qo'yadi va natijada xushtaksimon ovoz paydo bo'ladi albatta juda ham xurujli yo'tal bilan birgalikda mana shu jarayon davom etadi shuning uchun ham bu kasallikka ko'k yo'tal deb nom berishgan ya'ni har yo'talganda bolaning yuzi ko'karib ketadi ya'ni xurjsimon yo'taldan so'ng ko'k rangga kiradi shuning uchun ko'k yo'tal deb nom berishgan buning asosiy sababi demak pertusis bardatella pertusis degan bakteriya sababchidir uning ko'rinishi tayoqchasimon mana bu holatga diqqat qarating ya'ni mana shunday tayoqchasimon ko'rinishidagi bizning bakteriyamiz demak u nafas yo'llariga tushib oladi va u yerda o'z faoliyatini boshlaydi endi keling mana shu holatni ko'rib o'tamiz ya'ni bu bakteriya qanday rivojlanadi tanamizda mana bu yerda uning rivojlanish davrini ko'rib o'tamiz demak bizning mana shu bakteriyamiz xo'sh u tanaga tushgandan so'ng qanday holatlar yuzaga keladi dastavval mana shu holatni mana bu tarzda ya'ni bir vaqt oralig'i tarzida ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz demak mana bu aytaylik bakteriya tanamizga tushdi va birinchi hafta demak birinchi hafta bu paytda bakteriya inkubatsion davrida bo'ladi keling mana bu yerda yozib o'tamiz inkubatsion inkubatsion bu nima degani bu paytda bakteriya ko'payish davrini o'tayapti ya'ni u ma'lum bir muhitga tushdi va endi u ikkiga bo'linish yo'li bilan o'zining sonini ko'paytira boshlaydi bu paytda esa bu kasallikning klinik belgilari paydo bo'lmaydi mana shu haftadan so'ng endi keyingi hafta boshlanadi aytaylik mana bu yerdan keling biz chiziqni ya'ni vaqt chizig'ini davom ettiramiz mana bu tarzda demak bu oxirgi nuqta va mana shu nuqtagacha endi kasallikning klinik belgilari paydo bo'la boshlaydi dastavval demak mana bu yerda nol a, keling qo'yib olamiz va ikki hafta oralig'i mana shu yerda demak ikki hafta davom etadi mana shu oraliq va bu oraliq nima deb nomlanadi ko'rib o'tamiz bu oraliq kataral davr kataral keling mana bu yerda kataral deb yozib o'tamiz kataral bu shilliq qavatning yallig'lanishi u yerda bakteriyalar ko'payyapti va mana shu bakteriyalar ko'payganda shilliq qavatni zararlay boshlaydi shilliq qavatni zararlayotgan payti bu xuddiki odatiy shamollashdek namoyon bo'ladi demak mana bu yerda shamollash deb yozib o'tamiz odatiy shamollashga o'xshash holatlar paydo bo'ladi bizning bemorimizda ya'ni alohida bir belgilar hali namoyon bo'lmayapti lekin mana shu davrda bizning bakteriyani yuqishi juda ham kuchli ya'ni yuqori kantagiyoz xususiyatga ega bo'ladi kantagiyoz bu yuqish degani yani yuqish xususiyati demak yuqishi yuqishi yuqori darajada deb belgilab qo'yamiz ya'ni bu paytda endi bakteriyaning soni keskin ortyapti va u endi a, yutalganimizda shilliq bilan birgalikda tashqi muhitga ajralib chiqadi va u havo oqimiga aralashib boshqa odamlarga ham yuqishi mumkin taxminan mana shu davr yigirma bir kungacha davom etadi ya'ni u o'zining yo'tali davomida havoga bakteriyani chiqarib turadi toki Ta bizning immun tizim unga qarshi ishlamaguncha mana shu holat davom etaveradi va immun tizimi endi faoliyat ko'rsata boshlaydi mana bu haftadan so'ng demak bu yerda ikkinchi haftadan keyin sakkizinchi haftagacha ya'ni sakkiz haftani mana bunday belgilaymiz sakkiz hafta mana shu davr oralig'ida endi immun tizim unga qarshi ishlay boshladi keling bu davrni ham ajratib olamiz mana bu tariqa va bu davr paroksizmal davr deyiladi demak parok sizmal davr bu davrning ahamiyatli tomoni endi asosiy klinik belgilari namoyon bo'la boshlaydi paraksizmal degani bu o'zi xurujli degani demak xurujli yo'tallar paydo bo'ladi xurujli yo'tal yuqorida aytib o'tgan edik asosiy belgisi yo'tal deb mana shu xurujli yo'tal xushtaksimon kechadi demak xushtaksimon ovoz bilan birgalikda kechadi ya'ni har yo'taldan so'ng uh, bemorimiz qayd qilishi mumkin e, suyuqlik chiqarib tashlashi mumkin og'iz orqali va shu paytda nafas olayotganda xushtaksimon bo'lib eshitiladi e, darvoqe bu paraksizmal davrida xurujli yo'tal natijasida bemorda ko'ngil aynish holati ham bo'lishi mumkin bunga asosiy sabab tinimsiz yo'tal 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 va oxirida ko'ngil aynib qayd qilishi mumkin va xushtaksimon ovozlar ham eshitiladi demak bu bizning paraksizmal davrimiz bu paytda immun tizim kurashyapti va asosiy belgilar namoyon bo'la boshlayapti endi keyingi oxirgi davr bu mana bu yerda demak o'n ikki haftani yozib o'tamiz demak o'n ikki hafta va bu davr biz uchun tuzalish davridir ya'ni endi bakteriyaga qarshi immun tizim o'z faoliyatini yuritdi va bakteriya kamayishni boshladi demak tuzalish davri deb yozib o'tamiz bu davrda yuqoridagi xurujli to'satdan davom etayotgan yo'tallar kamaya boshlaydi demak bu davrda yuqori nafas yo'llari demak shilliq qavati tiklanadi shuningdek yo'tal sekin asta kamayadi demak mana bu yerda yozib olamiz sekin asta yo'tal kamayadi mana bu tariqa belgilaymiz demak ko'rib turibsiz har bir holat yaxshilanib boryapti mana shu biz ko'rib o'tgan davr har doim ham bir xil davom etmaydi ya'ni holatga qarab turib o'zgaradi aytaylik yoshlarda boshqacha yoshi kattalarda esa mutlaqo boshqacha bo'lishi mumkin demak mana shu yerda keling bir ajoyib holatni kuzatamiz chunki bu kasallik har bir yosh o'rtasida tarqalishi mumkin birinchi galda albatta mana bu onaning zararlanishi ro'y beradi chunki u bu bolaga juda ham yaqin keladi sababi bolaga ko'pincha bu ona qaraydi va uning zararlanishi tezroq bo'ladi lekin unda ham mana shunday inkubatsion davr ro'y beradi va u bir necha kunlardan so'nggina unda ham klinik belgilar namoyon bo'la boshlaydi lekin bularda aytaylik mana bu onaning zararlanishi bilan birgalikda kichkina bolada ham zararlanish ro'y berishi mumkin yoki uning mana bu o'zining yaqin ya'ni yoshi bir xil bo'lgan singlisida ham yoshi yaqinroq bo'lgan singlisida ham ro'y berishi mumkin chunki bola har bir o'yinchoqlarni ushlaganda va yo'talganda undagi bakteriyalar ya'ni mana bu davrda paydo bo'lgan yuqish ehtimoli yuqori bo'lgan davrdagi bakteriyalar sekin asta o'yinchoqlarga o'ta boshlaydi va bola ham undan foydalanib va bakteriyadan zararlanadi agarda bola yutalganda yuzidagi suvni qo'liga ya'ni odatda tirsaklariga artadi ya'ni mana bu joyiga lekin ko'pincha biz yuvamiz qo'limizning mana bu qismini shuning uchun ham tibbiyot xodimlari odatda faqatgina yengi uzun xalat ə, va shuningdek boshlarida maxsus kiyim bosh bosh ma maxsus bosh kiyimi va yuzlariga albatta niqob taqib olishadi va bu bilan ular mana shu bakteriyani yuqtirib olish ehtimoligini kamaytirishadi endi keling birinchi galda mana bu kichik bir bolaning zararlanishini ko'rib o'tamiz va bunda qanday o'zgarishlar ro'y beradi ya'ni o'zgaradi nima ta'sirida o'zgaradi bizning klinik belgilar birinchi galda mana bu bolaning demak zararlanishini ko'rib o'tamiz demak u zararlandi va unda yo'tal paydo bo'la boshlaydi lekin unda hushtaksimon nafas bo'lmaydi keling mana bu yerda simon deb yozib o'tamiz bu holat bo'lmaydi sababi uning nafas yo'llari juda ham tor va u yerdan havoni bu bolacha jadal o'tkaza olmaydi chunki uning kuchi yetmaydi energiyasi kam va jadal nafas o'tmaganligi sababli tor yo'lakdan hushtaksimon ovoz ham eshitilmaydi lekin yo'tal davomiy bo'laveradi endi keling mana bu uh, yoshi katta odamda qanday bo'ladi unda ham albatta yuqoridagidek yo'tal kuzatiladi lekin hushtaksimon nafas unda ham bo'lmaydi demak hushtak xushtaksimon nafas olish unda ham ro'y bermaydi endi bunda boshqacha mexanizm ya'ni uning nafas yo'llari keng yuqoridagi yallig'lanish bu tomoq yo'llarini berkitib qo'ymaydi va u bemalol havoni yutishi mumkin ya'ni nafas olishi mumkin va unda hushtaksimon holat ham bo'lmaydi shuningdek yana mana bu yerda keling darvoqe yosh deb ya'ni mana shu yoshga ko'ra klinik belgilarning farqlanishini ko'rib o'tyapmiz endi keling immunizatsiya holati E, ya'ni immun holat deymiz immun holat sababli ham bizda har xil klinik belgilar ro'yobga chiqadi aytaylik mana bu yoshi katta demak mana bu bizning onaxon bu mana bu bolalarning demak buvisi buvisida xuddi mana shu holat paydo bo'ldi ya'ni u ham bolaga yaqin yurdi va mana bu davrdagi bakteriya kelib tushdi lekin bu buvi ma'lum bir davrda ya'ni oxirgi o'n yilda emlangan aynan mana shu bakteriyaga qarshi demak unda bu holat kamroq klinik belgilar bilan namoyon bo'ladi chunki uni biz avvaldan immunizatsiya qilib qo'yganmiz va bakteriya tushishi bilan ya'ni inkubatsion davrdayoq unga qarshi immun tizim kurasha boshlaydi biz yuqorida aytgandek inkubatsion davrda unga qarshi immun tizim kurashmayapti va keyinchalik mana bu haftalarda immun tizim kurasha boshlaydi deb aytib o'tgan edik lekin bu endi buvida bu holat ro'y bermaydi chunki uning immun holati yaxshi vaksinatsiya qilingan endi keling keyingi holat ya'ni mana bu yerda demak keyingi holat oxirgi demak bu bolalarning bobosi zararlandi xo'sh unda ham xuddi mana shu holatga o'xshash ya'ni buvisiga o'xshash holat bu shaxs avval demak kasallangan keling qayta qayta kasallanish deb yozib o'tamiz qayta kasallanish xuddiki immun vaksina olgandek ya'ni vaksinatsiya qilingandek holat mana bu insonda ham chunki avval bu holat bilan to'qnash kelgan va tanasida bu bakteriyaga qarshi immun tizim faol holatda va bakteriya tushishi bilanoq yana unda klinik belgilar minimal miqdorda namoyon bo'ladi va o'zini yaxshi holatda his qiladi demak ko'rib turganingizdek mana shu holatlar sababli bakteriyaning rivojlanishi har xil tarzda kechayapti